Shu kunlarda tez yordam mashinasining qatnovi yanada ko'payib qoldi. Uning sirenasi quloqqa chalindi deguncha ko'ngilda nedir g'ashlik paydo bo'la boshlaydi. Koronavirus avj olmoqda, lekin negadir buni ko'pchilik nazar pisand etkisi kelmaydi. Odamlarning bepisand, bamayli xotirligi ortgani sayin bu kasallik ham tobora avj olmoqda. Aholida ushbu xavfli va o'ta makkor kasallikka chalinish holatlari ortyapti. Afsuski, kasalxonalar, COVID markazlari, xususiy klinikalar koronavirus bilan kasallangan bemorlar bilan to'lyapti. Poytaxtimizning Sergeli tumanida joylashgan tibbiyot maskanida ham COVID bilan og'riyotgan bemorlar uchun maxsus statsionar tashkil etilgan bo'lib, u yerda o'z kasbining mutaxassislari, malakali shifokorlar bemorlarga tezkor va sifatli tibbiy xizmat ko'rsatishyapti. Bizning klinikamiz 2020-yildan boshlab COVID bilan kasallangan bemorlarni davolashda faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Bizning klinikamizda COVID bilan kasallangan bemorlarimiz uchun statsionar bo'limida alohida joy ajratilgan. Statsionar bo'limida ishlaydigan shifokorlarimiz, hamshiralarimiz maxsus kiyimlar bilan ta'minlangan. O'tgan yildan beri shu hamshiralarimiz, shifokorlarimiz juda ham a'lo darajada faoliyat ko'rsatib kelmoqdalar. Kasallarimizni davolashda yaxshi natijalarga erishilmoqda klinikamiz. Keyinchalik ham kasallarimiz shifokor bilan aloqani uzmagan holatda bir oygacha kelib o'zlarini sog'liklarini tiklab olishmoqda. Xabaringiz bor, O'zbekistonda 2020-yilning iyulidan xususiy klinikalarga ham COVID-19 ga chalingan bemorlarni davolashga ruxsat berilgandi. Bugungi kunga kelib, Respublika maxsus komissiyasi qaroriga ko'ra, nodavlat tibbiyot tashkilotlariga shoshilinch profilaktika va epidemiyaga qarshi choralar ko'rilishini talab qiluvchi yuqumli kasalliklar qatoriga kiritilgan koronavirus infeksiyasi bilan kasallangan bemorlarga tibbiy xizmat ko'rsatish huquqi istisno tariqasida 2022-yilning 1-yanvariga qadar uzaytirildi. Bugungi kunda butun dunyoda pandemiya bo'layotgani bois bizning klinikamizda ham COVID-ga chalingan bemorlarni qabul qilish va statsionar davolash yo'lga qo'yilgan. Ambulator qabul qilish va statsionar davolash bular bir-biridan alohida qilib izolyatsiya qilingan. Ya'ni ambulatoriya bilan statsionardagi o'sha COVID bemorlar bir-biriga aralashtirmasdan alohida yo'lakchalar qilib qo'yganmiz va barcha sharoitlarni qilganmiz. Bu yerda COVID bemorlarimiz uchun laboratoriyamizda barcha tahlillarimiz yetarli darajada qilinadi. Koagulogramma deymiz, mana Mehr tekshiruvlari bor, IFA tekshiruv usullari bor, ekspress tekshiruv usullari, rentgenografiya tekshiruv usullari hammasi bizlarda yetarlicha yo'lga qo'yilgan. 4 qavatli mazkur tibbiyot markazi zamonaviy qulayliklarga ega. Surunkali xastaligi bor bemorlar lor, okulist, fizioterapiya, kardiologiya, nevrologiya, urologiya, nefrologiya, pulmonologiya, allergologiya, laboratoriya kabi qator tibbiy xizmatlardan foydalanishlari mumkin. Koronavirusga chalinganlar uchun ajratilgan statsionar bo'lim esa klinikaning orqa hududida joylashgan. Bu esa sog'ligini tekshirtirish uchun muassasaga keluvchi ko'plab insonlar salomatligini o'ylab qilingan choradir. Klinikamiz orqa tomonida alohida qilib koronavirusga chalingan bemorlarni qabul qilish yo'lagi bor. Shu yo'lak orqali tez yordam mashinasida kelgan bemorlarimizni shu yerdan qabul qilib olamiz. Ularni qabul qilishdan oldin qon bosimini, temperaturasini va ularni tekshiruvlaridan o'tgan, ya'ni instrumental tekshiruvlar bo'lgan kompyuter tomografiyasi bormi va shunga o'xshagan tekshiruvlarni ko'rib, shu yo'lak orqali bizlar tepaga olib chiqib ketamiz. Mana shu yerda qabulxonamizga mana yetib keldik. Bu yerda hamshiramiz va shifokorimiz birgalikda bemorni hamma tekshiruvlarni ko'zdan kechirib, ularni mana shu yo'lak orqali tepaga, ya'ni o'sha koronavirusga moslashtirilgan shifoxonamizni markaziga olib chiqamiz. Tashkil etilgan statsionar bo'limda tibbiyot fanlari doktorlari, oliy toifali shifokorlar kun-u tun xizmatda bemorlarga tez va to'g'ri tashxis qo'yib, ularga maxsus davolanish kursini boshlashadi. Hozirgi kunda 70% koykalarimiz band, bo'sh joylarimiz ham bor.
bemorlarimiz bu yerdagi sharoitlardan mamnun bo'lib, sog'lom tuzalib ketishmoqda. Statsionar o'tgan yili tashkil etilgan va kasallanish ko'rsatkichlari kamayishi bilan oddiy statsionar sifatida faoliyatini davom ettirayotgandi. Biroq bugungi kunda kasallikka chalinish holatlari ko'payayotgani sababli markaz faoliyatini qayta boshlashga to'g'ri keldi. Statsionarda bemorlarni davolash uchun barcha zarur tibbiy jihozlar mavjud. Dori vositalari zaxirasi yaratilgan. Shu paytgacha koronavirus COVID-19 infeksiyasi aniqlangan bemorlar qisqa fursatlarda shifo topishyapti. Statsionardagi barcha bemorlarimiz uchun har bitta bemorga alohida kislorod konsentrator apparatlarimiz mavjud va intensiv xonalarimiz mavjud. Ularda markazlashgan kislorod bilan ta'minlangan. Koronavirus yuqtirgan bemorlarda kasallik belgilari va asoratlari o'zgarib turadi. Ularda asosan holsizlik, bo'g'imlar og'rig'i, diareya kuzatilmoqda. O'tgan yil bemorlarda dastlabki bosqichda o'pka zararlanishi kuzatilgan bo'lsa, hozirda bu xavf kasallikning 5-6 kunidan boshlab yuzaga chiqyapti. Bizga murojaat qilayotgan hozirgi kundagi bemorlarimiz koronavirus infeksiyasiga chalingan bemorlar. Bu hid bilish, tan bilishni buzilishi, ya'ni hid bilishi yo'qolishi, tan bilishi yo'qolishi bilan ko'pincha murojaat qiladi. Ishtahasizlik, yurganda charchash, ko'p terlash, o'ta holsizlik shu kabi shikoyatlar bilan murojaat qilib kelishmoqda. Va bu yerda bizani shifokorlarimiz kardiolog, endokrinolog, allergolog, terapevt shifokorlarimiz bor. Barcha tor mutaxassisdagi shifokorlarimiz ham bu bemorlarni o'zlari tomonidan ko'riklar o'tkazishadi. COVID-19 ning hilasi shundaki, kasallangan kishi dastlabki kunlarda o'zini yaxshi his etishi mumkin. 5-6 kunlarga kelib esa ahvol to'satdan yomonlashishi kuzatiladi. Yetarlicha tajribaga ega bo'lgan klinika shifokorlari kasallikning dastlabki kunlaridayoq holatning yomonlashishini avvaldan aniqlab, COVID-19 ning salbiy oqibatlarini oldini olishga harakat qilishmoqda. Bizga asosan COVID kasalliklari bilan kelinadi. Bemorlar o'rta og'ir, yengil holatlarda kelinadi. Birinchi bo'lib kasalimizga kelganda yotqiziladi, kislorod bilan ta'minlanadi, saturatsiyasi o'lchanadi, vrachimizni tavsiyalari bilan muolajalar boshlaniladi. COVID-19 koronavirus bu xavfli infeksiya bo'lib, uning aholi orasida tarqalishini nazorat qilish juda murakkab. Shunga qaramasdan, ushbu infeksiyani bunday tez sur'atlarda tarqalishini to'xtatish o'z qo'limizda. Buning uchun shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilish, immunitetni mustahkamlash va kasallik yuqtirgan odamlar bilan muloqot qilmaslikning o'zi kifoyadir. O'tgan yilgi COVID bilan kasallangan bemorlarimizda ham hozirgi alomatlar bo'lgan. Lekin o'tgan yilgiga nisbatan hozirgi paytda bizga ko'p men o'zim ayniqsa ko'p e'tibor qildim. Kasallarimizning analizlarida ko'pincha koagulogrammada qon suyuq holatda bo'lyapti, lekin kasalliklarda porajeniya kuchayib ketyapti. Qonlarida hammasida ham quyuq emas. Kasallarning ko'pchiligida bizga ko'p e'tibor qildik, umumiy qon tahlilida trombotsitlarning miqdori pasayib ketmoqda. Ko'p bemorlarimizda ichi qora kelish simptomi kuzatilmoqda. Biz shu narsaga erishdikki, ichi qora kelganini bu asosan qon ketish alomati hisoblanadi. Yashirin qon tahliliga topshirtirganimizda bemorlarimizda musbat natija bo'lgan. Ichaklarda, yo'g'on ichaklarda o'zgarishlar kelib chiqmoqda. Koronavirus kasalligi davrida parhez organizmni ozuqaviy moddalar, oqsil, yog' va karbon suv, vitaminlardan A va D turlari, mineral moddalardan kalsiy, fosfor, magniy, kaliy, rux, selenga boy sog'lom oziq-ovqat mahsulotlarini iste'mol qilishni talab etadi. Statsionarimizda COVID bilan kasallangan bemorlarning ovqatlanishiga alohida e'tibor beriladi. Chunki COVID bilan kasallangan bemorlarning simptomlariga qarab biz ovqatlanishni rejalashtirganmiz. Ovqatlanishlarimiz juda ham yaxshi, to'rt mahal ovqat beriladi. Endi bizani statsionarimizda kasalliklar, qandli diabet kasalliklari bor, buyrak kasalliklari bilan kasallangan kasallar COVID kasalliklari bor, har xil sistemniy tizimchalik kasalliklar bilan kasallanganlar bor. Bular ham alohida e'tibor qaratiladi. To'g'ri ovqatlanishga rioya qilish kerak. To'g'ri ovqatlanishga rioya qilishda asosan ratsioniga 1 kg 30 g suyuqlik,
juda ham ko'p suyuqlik ichish ham bu organizm uchun zararli hisoblanadi. Chunki COVID bilan kasallangan bemorlar asosan yotoq rejimida yotadi. Yotoq rejimida yotgan kasallarimizga ko'p suyuqlik berish bu o'pkada dimlanish holatlariga, yurakda qon bosimi oshish holatlarini keltirib chiqarishi mumkin. Bitta kishiga 400 grammdan meva tavsiya qilinadi. Ratsionda asosan vitaminga boy oziq-ovqatlar bo'lishi shart. Ko'p savol berishadi. COVID bilan kasallangan bemorlarga kuchli ovqatlar yeyish mumkinmi? Yo'q. Kuchli ovqatlar yeyish mumkin emas. Ayniqsa xamirli ovqatlar yeyish mumkin emas. Chunki xamirli ovqatlar va kuchli yog'li qovurilgan ovqatlar kasallik surunkali kasalligini unutmasligimiz kerak. Surunkali kasalligini alj qildirishi mumkin. Aljiga chiqarishi mumkin. O'sha uchun bu holatlarda faqat dimlangan, parda pishirilgan parhezga rioya qilinadi. Agar tanada holsizlik sezilsa, isitma ko'tarilib, bosh og'rig'i kuzatilsa, shifokorga murojaat etish, uning tavsiyasiga ko'ra zudlik bilan to'g'ri davo muolajasini boshlash talab etiladi. Umumiy qon tahlili, uning quyuq yoki suyuqligini tekshirtirish, o'pkadagi holatni rentgen, MSKT orqali aniqlash lozim. Buni paysalga solish yaramaydi, chunki koronavirus balosi insoniyat boshiga ko'p kulfatlar keltirishini barchamiz ko'rib guvohi bo'lyapmiz. Shunday ekan, undan ehtiyot bo'lish, belgilangan talab va qoidalarga og'ishmay rioya etish barchaning burchidir.